Hammaga assalomu alaykum. Robototexnika o'zi nima? Biz bu videoni aynan ota-onalar uchun suratga olyapmiz. Buning sababi ota-onalarimiz o'z farzandlari aqlliroq, kreativroq va jamoada yaxshi ishlash qobiliyatlariga ega bo'lishini va kelajakda mana shu qobiliyatlar orqali o'z o'rnlarini topishlarini xohlashadi. Xo'p, robototexnika kursida sizning farzandingiz nimalarni o'rganadi? Misol uchun 7 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan bolalarga bu kurs e'tiborlilik, motorika bilan yaxshi ishlash va harakatchilik qobiliyatlarini rivojlantiradi. Shu joyda aytib o'tish kerakki, bola qo'llarining texnika bilan ishlashi uning aqliy faoliyatiga ham yaxshi ta'sir qilishi fanda isbotlangan. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, bolalar o'zlari qurgan texnikalar yordamida o'z aqliy rivojlanishiga ham yaxshi ta'sir qilishadi. Sal kattaroq yoshdagi bolalarda esa, misol uchun 9 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarda logika bilan harakat qilish, sabrlilik hamda e'tiborni bir joyga jamlash qobiliyatlari kuchayadi. Ota-onalarimizning aytishiga qaraganda, aynan bizning kursimizda o'qigan bolalar bir necha darslarni bir vaqtning o'zida osonroq, yengilroq o'zlashtirib, bundan tashqari sonlarni hisoblashda ham kamroq qiyinchilikka uchrashadi. 12 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar esa robototexnika kursini o'zlari xohlab tanlashadi. Bu kurs ularga fizika qonunlarining amalda ifodasini ko'rsatib, robotlarni, texnikalarni konstruksiya qilishga o'rgatadi. Aynan 15 yoshgacha farzandingiz mana shu bilimlarga ega bo'ladigan bo'lsa, keyingi IT'ning biron-bir yo'nalishini tanlashadigan bo'lsa, bu ularga ko'prik vazifasini bajarib beradi. Kursning eng ajoyib tomoni farzandingiz olgan bilimlarni amalda yarata olishlarini ko'rishadi. Va bu jarayon doimiy takrorlanadi, ya'ni har bitta robotni qurishdan oldin ular olgan bilimlarni takrorlab olishlari mumkin bo'ladi. Aytgancha, robototexnikaning o'zi bu yaratilgan robotlarga jon kiritishdir. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, siz uyingizda haydaydigan mashinangizni haydashdan oldin unga ma'lum bir vazifalar yuklangan va o'sha vazifalarni sizning mashinangiz a'lo darajada bajaradi. Uning yaratuvchisi esa aynan robototexnikadan boshlagan bo'ladi hammasi. Farzandingiz robototexnikani yoqtiradimi, o'zlashtira oladimi deb ikkilanishga hech ham hojat yo'q. Birinchi darsdan keyin farzandingizning o'zi sizga uni yoqayotgani yoki aksinchaligini ma'lum qiladi. Siz esa hoziroq kursdan ro'yxatdan o'tish uchun so'rov qoldiring, a bizning menejerlarimiz esa o'zlari siz bilan bog'lanishadi.